Bobtuman markazidan 30-40 kilometr uzoqlikdagi aholi Parda Tursun qishlog'i deb atovchi imom ota mahalla fuqarolar yig'ini tomon borib, yarim yildan beri o'z muammolarini arizalar va suratlarga olib jo'natayotgan aholi vakillari bilan uchrashdik. Qishloqlar tog' oldida joylashgani, bahovoligi, so'lim tabiati sabab bahor va yoz oylarida vodiy aholisi eng ko'p dam olgani keladigan joylardan biri sanaladi. Bir so'z bilan aytganda turistik maskan. Xizmat yuzasidan vodiyning deyarli barcha joylarini avtoulovda kezib yuramiz. Ishoning, biz tanqid qilib yurgan yo'llar Parda Tursunga borish yo'l oldida ravon yo'l ekan. Tog' va adirliklar o'rtasidagi kuniga 10 minglab odam mashinada bosib o'tadigan yo'lning ahvolini so'z bilan ta'riflashning iloji yo'q. Yo'lning 30 kilometri xuddi birov ataylab chuqurlar qazib chiqqanga o'xshaydi. Qishloqlar ichidagi yo'llar bundan-da battarroq ahvolda. Unda aholi va bolalar har kuni maktab, bog'cha tomon va turli kundalik yumushlarga qiynalib borib keladi. Xo'p, shu qishloqda tug'ilib o'sganmiz. Mana bir necha yillardan beri shu yerda qatnaymiz, yuramiz. Bolalikdan katta bo'ldik. Hozirgi kunda mana shu qishloqlarga keladigan mehmonlar soni kamayib qoldi. Sababi mana shu yo'llarimizning nosozligi. Bolalar maktabga boradigan bo'lsa ham qiyin, boshqa bo'lsa ham texnikalar aytgan joyga olib bora olmaydi. Sababi yo'l nosoz. Yo'l bir borib ko'ring. Yo'llarimizni qarab turib hech kim bir e'tiborga olyapti, qiziqyapti ham yo'q biz bilan. Ana mana deydi yurib qishloqda tembol yana yurib bo'lmaydi. Shunga agar bir yordam, amaliy yordam bersanglar juda yaxshi bo'lardi. Qishloqdagi xonadon egalari dam olgani keladigan mehmonlar uchun choyxonalar, so'rilar tashkil etib, ularga xizmat qilish orqali tirikchilik o'tkazishadi. Yo'llar bilan tanishgach, 5 ta mahallaga xizmat qiluvchi shifoxona tomon yo'l oldik. Nemis asrlari qurgan shifoxona hali ham ta'mir ko'rmagan. 13 mingdan ziyod aholiga xizmat ko'rsatuvchi tuman tibbiyot birlashmasining chorkesar bo'limidamiz. Shifoxona 3 bo'limdan iborat. Bolalar, kattalar, tug'ruq va xo'jalik hisobidagi bo'lim. Jami 55 o'ringa ega muassasa. Shifoxona borligi yaxshi. Borligi yaxshi, sharoit yo'q. Ay kirgan bana bo'lar nimada? Qandi diabetdan chiqqanman. Tuvalga yetib borib bo'lmaydi. Suv degan masala yo'q. Ichimlik suv, pastyani suv yo'q. Hech qanday sharoit yo'q. Deb doktorlarga mana bularga rahmat, suvni olib keladi, tashib keladi, boshqa narsa qiladi. Mana hozir kirib o'tqaray, hozir sal qimillasa yiqiladi. Mana sharoitlarni ko'ryapsizlar, hamma joy tushgan. Bo'llaga ham qiyin, mana hozir issiq suv, sovuq suv yo'q, unaqa sharoitlari. Xalqqa kerak, masalan, mana Charkisarda hamma shetga keladi, Parda Tursun ham, Charkisar ham. Madaniyat qishlog'i ham keladi. 56 yillar qurilgan balnisa. Shundan bu remont degan narsani ko'rmagan. Biror marta remont bo'lmagan. Kimlar tomonidan qurilgan? Aslida bu uylar qurgan. Nemis asrlari. Nemis asrlari mana shu uylar qurgan. Shifoxona binolari o'sha qurilgandan keyin mana 74 yildan buyon biror marta ta'mir ko'rmadi. Sharoitlar ham o'sha o'tgan asrdagi holatda. Bemalol tarixiy obidalar qatoriga qo'shish mumkin bo'lgan binolar eskirib, xarobadan farqi yo'q ahvolga tushib qolgan. Endi mana yaxshi yo'lni qayapti, shuncha yildan bu yer remont qilmas, yo boshqa emas. Bu xavfda aybi yo'q-ku. Mana 10 km yerdi o'z yo'nidan shaxs endi puli bilan qo'lgan qilindi. 10 km mana kirgan bo'lsangiz. Ko'rdik. Ha. Ariyolarda yurib bo'lmaydi. Yo'q, yo'lda, yo'l yo'qda. Qora qiyin. Moshina yura olmaydi. O'g'il kasalimdan popka borish kerak 30 km o'rta. Ko'p sonli aholiga bir dona tez yordam mashinasi xizmat qilar ekan. Shifoxonani o'z kuchlari bilan toza va pokiza ushlab turishga urinayotgan 3 nafar vrach va 60 nafardan ziyod hamshiraga kishining rahmi keladi. Hojatxonamiz uzoqda. Kasallar qiynaladi, kanalizatsiyamiz yo'q, issiq suv, sovuq suv yo'q, oqar suv yo'q. Xonalarimiz qishda sovuq, atapliniyalar ham yaxshi emas. Jihozlar ham eski. Bemorlarni yaxshi davolanish uchun, sog'lom bo'lish uchun kasalxonamiz yo'q, issiq, oqar suvlar bo'lishi kerak. Televizorda shahar kasalxonalarini ko'rganda havas qilaman. Biz ham shunaqa sharoitlarda ishlashni xohlaymiz. Hududda deyarli ishlab chiqarish yo'qligi sabab yoshlar asosan Rossiyaga ishlagani boradi. Bu yerda katta savxoz bo'lgan. Savxozda kelib chiqish juda kuchli bo'lgan bu yerda. Necha ming endi mana so'm narsaga to'shin aytolmayman, necha ming mol bo'lgan. Endi savxoz saqat ketgandan keyin mashinaxonaga tushdi deyapti. Bolalar ish yo'q. Hech ishlagan odam yo'q deyapti. Asosan Rossiyaga boradi.
Bir vaqtlar konlari, chorvachilik va davolash maskani bilan dong chiqargan qishloqda ish o'rinlari yaratilishi juda dolzarb masala. Yaqinda qurib bitkazilgan 61-chi maktabga bordik. Quruvchilar maktabda ishlarni 100% bajarmagan. Bu yerda ham kamchilik, bu yerda ham ichimlik suvi yo'q. Suvni tashib kelishar ekan. Tog' oldiga joylashgan Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufidagi sihatgoh ham yaqin 30 yildan beri ta'mir ko'rmabdi. Suvoqlari ko'chib, yarim xaroba holatidagi binolardan sobiq ittifoq davrining hidi ketmagan. Qanday qurilgan bo'lsa, ana shunday turibdi. Tibbiyot xodimlari yaqin yillarda sanatoriy kapital ta'mirlanishi mumkinligini aytishdi. Ishqilib ularning aytgani rost bo'lsin. Pop tuman hokimining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari Rustam Ali Ergashevga yuqoridagi muammoli holatlar bo'yicha savol berdik. Albatta, birinchi savolimiz Chorkesar shifoxonasi haqida bo'ldi. Pop tumanining imomati, madaniyat, Chorkesar va bunyodkor mahalla fuqarolar yig'inlari tog' oldidagi aholi tarqoq yashaydigan hudud hisoblanadi. Og'ir hudud. Chorkesardagi shifoxonaning butun holati bilan tanishmiz. Haqiqatan ahvol juda yomon. Lekin shifoxona joriy yil va keyingi 2020 yil ham dastur bo'yicha ta'mirlashga tushmagan. 2020 yilda Pop tumani markazidagi markaziy poliklinika ta'mirlanadi. Chorkesar bo'limining ta'mirlanishi katta mablag' talab qiladi. Rejada bo'lgan, lekin chiqarib tashlangan. Sababi mablag' yo'q. Yo'l masalasiga kelsak, Pop tumani markazidagi Parda Tursungacha bo'lgan yo'lni Jahon banki kreditlari asosida 2019 yilning 4-chi kvartalida ta'mirlash rejalashtirilgan. Ayni paytda siyomka ishlari ketyapti. Yo'l bo'ladi. Ichimlik suvi masalasi ham katta mablag' talab qiladi. Aholi ichimlik suvini buloqlardan olib kelib ichyapti. Bu muammo haqiqatda bor, deydi mutasaddi. Kunuz ijodiy guruhi bir kun davomida yo'l, shifoxona, maktab va sanatoriyadagi muammolarni o'rganib olishga imkon topdi xolos. Afsuski, Parda Tursun qishlog'i va uning atrofidagi mahallalarida yashovchi aholini qiynab kelayotgan kamchiliklar juda ko'p edi. Fuqarolarning yaxshi hayot kechirishlari uchun sharoitlar ham imkonqadar. Ish o'rni yaratish, ijtimoiy obyektlar holati, ichimlik suvi bilan bog'liq muammolar esa eng dolzarblaridir. Eng asosiysi, mazkur hududning ichki turizm uchun salohiyati zo'r. Aholi vakillarining hisob-kitob qilishicha, bir yilda Parda Tursun qishlog'iga 200 mingga yaqin kishi dam olish uchun kelishi mumkin. Ajoyib tabiati, xushmanzara joylari bo'lgan bahavo hududga mahalliy va xorijiy turistlar uchun yo'l, dam olish joylari, mehmonxona, tibbiyot maskanlar, kommunikatsiya va boshqa qulayliklar qurilsa, minglab ish o'rinlari yaratilishi tayin. Buning uchun kompleks reja zarur. Pop tumani mutasaddilarining do'ppini bir chetga qo'yib, o'ylanadigan payti allaqachon yetib kelgan.